Jarrohlik amaliyotini kuzatgan muxbirimiz Gulnora Yunusova mavzuga batafsil to'xtaladi. Sog'ayib ketgin ukam. Rahmat. Doimo shunaqa quvvat, yaqin aka-ukalaringni qatorida o'ynab kulib yashaysan, sog'-salomat yurishingni tilayman. Rahmat. Qondoshlik rishtalarim. Inson genomikasi ana shunday noyob reaksiyaga asoslangan. Azaliy haqiqat shuki, hayotning pastu balandida, eng mushkul vaziyatlarda lozim bo'lsa, o'z jigaridan jonini ham ayamaslik chinakam fidoilik. Endigina 26 bahoriga mushtoq, navqiron yigit zavoliga sabab bo'layotgan xastalikni davolashda ham zamonaviy tibbiyot aynan biologik yaqinlikka tayanmoqda. Toshkent viloyat Parkent tumanida turaman. Sentyabr oyida qizil o'ngachda qon ketishi bilan varikoz bilan kelganman. Tekshiruvdan o'tganimizdan keyin shu diagnoz qo'yilgan. Jigar o'zim akam jigarim shu jigarligini qilib donorlik qilyapti. Hayotilla jiddiy xatarga yuzma-yuz kelishga ikkilanmay rozi bo'lgan akaga bejiz shunday ism qo'yishmagan ekan. Ukasining sog'lom hayotga qaytishi uchun o'zini burchli bilgan bu yigit bilan operatsiyadan oldin ko'rishishga biroz kech qoldik. Uni shifokorlar vaqtliroq donorlik muolajasiga olib kirib ketishdi. Yaxshi niyat bilan keyin suhbatlashishni ko'nglimizga tuyib, ushbu murakkab amaliyot jarayoni haqida mutaxassislar fikrini bilishga qiziqdik. Bemor hayotini saqlab qolishda transplantatsiya amaliyotini qo'llash yagona chora hisoblanadi. Bunda ko'proq biologik yaqinlik, ya'ni qarindoshlarning donor sifatida ishtirok etishi kutilgan samarani beradi. Hozirga qadar bunday operatsiya bizda yo'lga qo'yilmagandi. Ko'plab bemorlar chet davlatlarga borib, 150-200 ming AQSh dollarigacha bo'lgan narxlarda jigar va buyrak transplantatsiyasi amaliyotlarini o'tkazishga majbur bo'lishardi. Endilikda muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tashabbusi va ko'rsatmasiga muvofiq sanoqli davlatlardagina o'tkaziladigan jigar bo'lagini transplantatsiya qilish tartibi donor va retsipientlarning huquqlari majburiyatlari belgilandi. Markazimizning ilmiy salohiyati va texnik imkoniyatlariga tayanib ilk bor jigar transplantatsiyasiga qo'l urdik. O'ta murakkab jarrohlik amaliyotida hamkorlik qilish uchun rossiyalik mutaxassislarni ham taklif qildik. Rossiya Federatsiyasining transplantologiya va sun'iy a'zolar milliy tadqiqot markazi direktori akademik Sergey Gotye boshchiligidagi shifokorlar yetib kelishdi. Har bir daqiqa soniyalarga hisobga olingan. Uch bosqichli amaliyot davomida shifokorlarga hushyorlik, tezkorlik, aniqrog'i professionalizm qo'l keldi. Zargarona mahoratdan ham ustun turuvchi bunday yondashuv inson hayot mamotini hal qiladi. Jigar arteriyasi va venalari, portal tomir va o't yo'llarini ulash qanchalik murakkabligini nafaqat mutaxassislar, balki oddiy odam ham juda yaxshi tushunadi. Albatta, ushbu jarayon qanchalik mas'uliyatli ekanligi yaxshi ayon va muhimi bu yerda malakali gepatolog jarrohlar brigadasi jamlangan. Bu jarayonni O'zbekiston tarixida birinchi marta bajarilishi, shuncha vaqtdan beri bu operatsiyani muvaffaqiyatli o'tishi, buni o'zi ham yana bir jasorat. Bu operatsiya juda ham murakkab operatsiyalar qatoriga kiradi va asosan uch bosqichdan iborat. Birinchi bo'lib donor, ya'ni jigarini berayotgan sog'lom 30 yoshga kirgan bor yo'g'i yigitdan jigarini yarmini olish, qirqib, bu bir bosqich. Undan keyin kasal ukasini, kasallangan jigarini olib tashlash bir katta bosqich, juda ham murakkab operatsiyalar qatoriga kiradi va qolaversa aynan olingan sog'lom jigar bo'lagini o'sha olib tashlangan jigarni o'rniga qo'yib, tikib, hamma tomirlarini bir-biriga ulash, bu ham bir katta jasorat. Mana bugun bu operatsiyamiz tugatish arafasida turibmiz. Bajarilgan ishlar natijasida bu bemorimiz sog'ayib, oilasiga sog'lom bo'lib qaytib, bu oila xursand bo'lib, bundan kelib chiqadigan natija asosida bu operatsiyalar kundalik operatsiyalar qatoriga qo'yilsa, men o'ylayman, bu O'zbekiston tibbiyotida juda ham katta olamshumul tarixi bir voqeaga sabab bo'lgan bo'ladi. Ertalab soat 8 dan boshlangan jarayon bir soniyaga qaytilmadi. Ko'chalarda minglab tungi chiroqlar yondi, biroq shifokorlar jamoasi hanuz ish jarayonida. Muhimi, xavf ortda qoldi. Biz birinchi bor O'zbekistonda jigar transplantatsiyasi amaliyotida ishtirok etdik. Mamlakatingizda bunday operatsiyalarning boshlanishi bu albatta prezident Shavkat Mirziyoyev tibbiyot sohasini rivojlantirishga qaratayotgan e'tibori natijasidir. Davlatingiz rahbari kelajakni to'g'ri ko'ra bilgani tufayli bunday noyob amaliyot hayotga tatbiq etildi. Men o'zbek hamkasblarimni tabriklayman. Negaki jarrohlik va anesteziologiya bo'yicha ushbu markaz yuqori darajada talablarga javob beradi. Bemorlarning sog'lom hayotga qaytishiga esa kafolat yuqori. Oradan 2 kun vaqt o'tdi.
Biz bemor holatini bilish uchun yana akademik Vohidov nomidagi respublika ixtisoslashtirilgan ilmiy amaliy jarrohlik markazidamiz. 2-chi sutka bo'lyapti operatsiyadan keyin bemorlarni oki ukani Dada Hajjayev hayotdalarni Ubaydalarni qoniqarli hammasi bo'lib mana 15 soatga yaqin operatsiya bo'ldi. Boshidan oxirgacha bir kunda. Ya'ni 7-10 kun bo'ladi. Bu eng og'ir payt. Ma ulima mana 2 kun ichida bemor ahvoli yomon emas. Jigarni uzini ishlashi boshlagan. O't jigardan bemalol chiqib, uniki barmoqga ketyapti. Bu hammasi yaxshilik oxirgacha bo'lsin. Mutaxassislar ruxsati bilan biz reanimatsiya bo'limiga o'tkazilgan jigarlar holidan xabar oldik. Ko'z tegmasin. Kutganimizdek, aka-ukalarning ruhi tetik. O'zingizni qanday his qilyapsiz? Yaxshi, ajoyib. Oldingidan ancha yaxshi. Prezidentimizga bizga yo'l ochib bergan o'zimiz vrachlarimizga kattakon rahmat deyman. Hayotga bo'lgan istak, qiziqish, ishonch hammasi endi uyg'onyapti. Operatsiyalardan yaxshi chiqdi. Shu yurtboshimizga ham rahmat. Shunchalik sharoitlarni qilib berganiga. Tay doktorlar hammasiga ham rahmat. Ko'rsamiz. Inisiga jonining bir parchasini bergan Hayotilla va akasining jigarini jismiga joylgan Ubaydilla shifoxonadan chiqqanlaridan so'ng 3 yil davomida profilaktik dispanser ko'rigi va qonunchilikda belgilangan tartibda zarur dori vositalari bilan ta'minlab boriladi. Asosiysi inson hayotiga oid bitta qaror Ubaydilla kabi minglab bemorlarga umid, yashash uchun kuch bag'ishladi.